Adamga qaraysizmi, qaramaysizmi? Hurmat qilasizmi, qilmaysizmi? Qaramayman ham, hurmat ham qilmayman. Bor qayoqqa borsang. Obordimda dadamlarni bir ayolga uylantirib qo'ydim. Mayli, bir kun bo'lsa ham xursand yashasin. Dadam rozi bo'lib yashasin deb boshqa bir ayolga uylantirib qo'ydim. O'shandan keyin ham qo'ymasdan onam borib janjal qilib o'sha olib bergan ayolni haydatdi. Otam dunyodan o'tib ketdi, Alloh rahmat qilsin. Beg'ibor inson edilar. Haqiqiy inson edilar. Mana endi onamni oxirgi nafaslarida, o'sha otam oxirgi nafaslarida dadam onamlarga aytgan gaplar shu bo'ldiki, mayli sen yashagin, lekin ro'shnolik ko'rmasdan o'tgin deb duoibat qildi deydilar. Dadam onamlarni duoibat qildi. Ro'shnolik ko'rmagin, bir kun yaxshi ko'rmagin deb. Otamlarni qo'ydigan onamlarga endi odamlarni, otamlarni duoibati sababmi shunaqangi balolar ketma-ketin ketdi.